Sizlar bilan men yana Muhammadman. Zaybel mana hozir meni quvyapti, mening jonim. Suriya oltin olmam yo'qolib qolibdi. Bu uyni o'zimiz qurdik. Bu uyni sotib oldik arendaga ana yovuzlardan. Eshikni kim ochib qo'ydi? Arendaga sotib oldik, keyin o'zimizniki qilib oldik, arendaga sotib oldik. Bu yerni hamma bilsa kerak a? Salom do'stlar, video yana biz. Ey, men endi asalalar baho berib ketinglar. Shuncha mehnatimiz ketdi. Hali 1K bo'lolmadik. To'tilar qafasini qaranglar. To'tilarimiz zo'r. Bu Akbar akamni hozir ko'rsataman sizlarga. U ham zo'r. Qanisiz? O, polvon. Qaysim bu yerdan chiqolmayapti. Sizga narsa qilib beraymi? Qilib ber. Menda bir bala bor shekilli. Bor ekan bitta. La, bitta. Ayshdan sakra olasizmi? Mana menga o'xshab sakrang. Menga kirib olib turasiz, qochib turing. Yo, xo'p. Tushib ketdi bular. Sizlar tushdingizmi? Hmm. Qorong'i tushdi. Qochdik, qochdik. Boshli do'stlar. Bu yerda zombilar ko'p. Biz ularni ko'paytirib yuborganmiz. Bu yerda haligi arbaletchilar ham bor. Ularni tuxumi ham bor. Men tuxumini shuncha yillar mehnati bilan. Ay, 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 ay. O'ldirdim. Ha, topdik. Do'stlar, buni Do'stlar, kommentdan yozinglar, kommentdan. Ash do'stimizga komment yozinglar, do'stlar. Kommenti az hozir. Yangi chiqaryapmiz videolarni. Komment yo'q. Komment yozinglar. Qaydasiz? Ha, bizga po'xuy degan joyi bor do'stlar. Mo'may Chiqing ey. Mo'mayni og'ziga men ko'pagimni tiqib Mana menga chiqing. Hozir to'la. Anoni o'ldirib qo'yibman. Voy, mo'mayni og'ziga ko'pagimni tiqib olayotibdi. Kim bor ekan? Hech kim, qo'rqib ketdi. Arbaletchilar. To'rtta bor yo'qol. Voy, nima men to'rtimni o'ldirding ya, haromi? Men uni mehnat bilan shunchaki. Asrab. Xafa bo'ldim men. Salom do'stlar. Meni Bu uyim mening zo'rmi? uyim. Qani baho beringlar do'stlar. Bu meni Do'stlar, uyim. qaranglar, baho beringlar. Ya, biz tepani ko'rsatmayapmiz-ku, tepani. Narsalar. Tepani. Tepada ham mening uyim, buni baho beringlar. Dahshatmi do'stlar? Mana uni Akbar akamni keyin ko'rsatayman. Uzoqdan qaraganda dahshat ko'rinar ekan narsalarimiz. Zo'r do'stlar. Mana bu to'rt qafasga ham baho berib ketinglar. O'zim qo'llanmayman. 1 2 3. Mana do'stlar, biz ham uxlab yuboramiz, ha? Uxlang, uxlang, uxlang. Meni oq divan. Meniki sariq divan. Qilyapmiz do'stlar. Mana sar videoni boshladik. Mening anasamga birinchi kun o'tdi. Endi ikkinchi kun. Biza hozir yerga tushishimiz kelmayapti. Yerga tushsak, do'stimiz asalaringni ham ko'rsatmabmiz. Oh, huzur bo'lsa, mana ukamiz asalaringlari, mana baho berib qo'yasizlar. Zo'r deganlar komment yoz. Mana shu meni muxlislarim bo'lganlar like bilan komment. Mana do'stlar, men kiyimim yo'qmi? Bor ekan-u. Ertalab tushda ketdik. Ketdik do'stlar, biza bu safar bir qishloq topib boramiz. Bir qishloq topib boramiz. Ketdik. Zombilar qishlog'i. Mana bu haq, men hozir o'lchab olay u qayoqqa borishimizni. Ana unimi? Qaysi? Ana unimi? Bizda unaqa yo'q ekan. U uyga borganmiz. U g'alati narsa. Ketdik pastga. Let's go. Bizda manaqa ham bor. Uni biz aydan olib ketdik. Sizni? Yo'q. Mana endi ketyapti. Men tushdim. Yo haromi. Senda Enderman marit bormi? Sizda yo'qmi? Albatta, men uni olishga kuch to'play olmadim va Ender Bizda asrlarimiz вообще ko'p. Tiqilyapti. Mana nima qilyapti? Заебал нахуй, сука. Sen qayerdasan? Men u qishloqni topib yuribman, nima qilardim boshqa? Qayerdasan? Ey, haromi. Topdim, do'stlar. Mana Ha, making. Men topdim uni. Ketyapmiz, ketyapmiz. Kiraymi? Yuguring, yuguring, yuguring. 1 2 3. Hech bo'lmasa bir ham bo'la olmadik, bolalar. Oh, Shuncha tushdim. mehnatimiz ketdi. Yuribsizmi? Albatta. Shu qishloqqa boravering. Uh. Shu yog'imidi? Oh no, jonimiz ketmadimi aka? Ebe, qayerdasan? Ha, bo'ldi. Esimdan chiqarib qo'ydim. Biz u yerga borgandik. Topdim. U yerda zombilar bor u yerda. Kelyapsizmi? Yozig'im ko'rdingizmi? Yo, iltimasmi? Albatta. Ha, tishqoqlarni o'ltir, ko'tdan bo'q qatib o'lsin. O'ltir, ko'tida bo'q qatib. Endi bunaqa bor. Men to'tang, men qolib ketdim man. Qayerda? Qilib qoldim man. Yomon sutda. Va zo'rlar sutda. Va so'nas. Ona. Yebe, do'stlar, biz qishloq topdik-a. Qishloqni topdik. Qishloqni Mana topdik. qishloqi zombilar baho berib ketinglar, bizga tegmaydi. Tegishmaysan bizga? Bizga tegmasanlarmi? Tegishsanmi? Ay, men Do'stlar, uryapti. tegar ekan. Tegma. Tegmaganga Bizga bolachasi bor ekan. Tegmaymiz bizlar. O'lmayapti. Bu yerda sandiq bor ekan. Qani? Har g'alati narsalar. Chunki bu yerda zombi bosib olgan. Ikkinchi videomizda shunaqa qishloqlarni biz ta'mirlaymiz. Bunaqalarni o'ldirib tashlaymiz. Do'stlar, biz sandiq topdik. Vo, temir. Nima qishloq o'lmayapti? Temir, do'stlar, biz bu netirga boramiz endi. Qaydan chiqdi? Netirga boramiz do'stlar. Bizda portal yo'ligi uchun biza yerdan topayotgan edik. O, ketdik do'stlar. Do'stlar, bizda bu yerdan yana sandiq topdik. Bu bittani ketyapti. Eh, o, tog'i ham bor edi. Uy, chiqmay qo'yaveraylik, do'stlar, yo'q, chiqaylikmi? Ha, baho bermaysizlar, yana shunaqa holatga boryapmiz. Ha, shunchaki Wi-Fi uzoqlashib ketib qolibdi do'stlar. Mana do'stimiz mana shu yerda katta kirdim. Uzr asra do'stlar. Do'stimiz kirib yana chiqib ketdi. Bunaqa qilmaslik uchun sizlar komment yozing. Do'stimiz ham kirdi. Nima apacha o'chirib qo'ysiz Wi-Fi'ni? Yo'q, internetni o'chirib tur, apacha. Do'stlar, shu yerda video tugaydi.